Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va hurmatli obunachilar. Bugun men sizlarga nevropatologlar hamda oftalmologlar o'rtasida ko'pgina bahs-munozaralarga sabab bo'ladigan kasallik, ya'ni ptoz haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Ptoz bu nima? Ptoz bu yuqori ko'z qovoqlarini ko'taruvchi muskul, uni ta'minlovchi nerv va ularni o'rtasidagi aloqani ta'minlab beruvchi aponevrozlarda yaxshi rivojlanmay qolishi natijasida rivojlanadigan tug'ma va orttirilgan holatlarda bo'ladi, ya'ni turli xil travmadan keyin yoshi katta keksa kishilarda insultdan keyin ham asorat sifatida rivojlanishi mumkin. Biza ptozlarni hozirgi kunda yangi amaliyoti tatbiq qilgan holatda rekonstruksiya blefaroplastika amaliyoti orqali korreksiya qilyapmiz. Ptoz aniqlangan bemorlarda qancha tez korreksiya qiladigan bo'lsak, ulardan keyingi asoratni, ya'ni ko'zda beradigan astigmatizm, miopiya, g'ilayliklarni oldini olishimiz mumkin.